Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan Binarium sayti orqali oson pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz va bugungi videoda ko'pchilik so'ragan Kiwi internet hamyoni orqali pul kirgizish va pul chiqarish haqida ham gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin biz YouTube'dagi oxirgi videomizdagi konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videoga kiramiz va videomiz silkasini kopirovat qilib olamiz. Endi biz randomni programmamizga o'tamiz. O'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va zagruzit danni tugmasini ustiga bosamiz. Hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladi. Buning uchun Viber Sulchayni kommentariy tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizdek bizani konkursimiz g'olibi Ikromxon Raimov bo'libdilar. Omad deb kommentariy yozgan ekanlar. Rahmat, sizni yutganingiz bilan tabriklayman. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashib beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz pul ishlamoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangiz, men videoni boshlayman. Demak, mana ko'rib turganingizdek bizani bugungi video obzorimizda Binarium sayti. Buni videoni boshida aytib o'tdim. Hozirda ko'rib turganingizdek balansimni 0 qilib qo'ydim, ya'ni pul to'ldirish, pul chiqarishlarni ko'rsatib o'taman. Demak, sizlar biz pul to'ldirish yo'li haqida gaplashib o'tamiz. Pul to'ldirish uchun mana chekkada ko'rib turganingizdek пополнить tugmasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosamiz va bizga pul to'ldirish oynasi ochiladi. Har xil yo'llar orqali biz bu saytga pul kirgizsak bo'ladi. Ya'ni hozirda bu sayt yengillik qilgan, ko'rib turganingizdek Uzcard, Humo kartalari orqali ham biz pul to'ldirsak bo'ladi. Xolasizlar Kiwi, Webmoney va Tezer va Bitcoin kashlovlar orqali biz pul to'ldirsak bo'ladi. Lekin sizlarga maslahat berardim, Uzcard, Humo yoki Webmoney orqali pul to'ldirsinglarni. Payeer orqali pul to'ldirsanglar, sizlar ko'proq komissiyaga tushishingiz mumkin. Misol uchun mana ko'pchilik Kiwi orqali pul kirgizishni so'ragani uchun men Kiwi orqali bugun minimalni pul to'ldiraman. Buning uchun mana dabavit tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek bu saytga Kiwi orqali minimalni pul to'ldirish 300 rubl, nafaqat Kiwi, qolgan yo'llar orqali ham pul kirgizish, ya'ni minimalnisi 300 rubl. Bu yoqqa xolasizlar mana bu orqali sizlar summani oshirib yoki tushirishingiz mumkin. Xolasizlar bu yoqqa yozishingiz mumkin. Misol uchun mana biz 300 rubl sarmoya kiritamiz, keyin oplatit tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizdek bizga pul to'ldirish oynasi ochiladi. Bu yerda Bankskoy kartani nomerini beradi, ya'ni Sberbank. Buni kopirovat qilib olamiz. Ko'rib turganingizdek bizga 10 daqiqa vaqt berdi va shu vaqt ichida biz bu hamyonga 300 rubl tashlashimiz kerak. Mana endi biz kopirovat qilganimizdan keyin Kiwi hamyonimizga o'tamiz. Mana Kiwi hamyonga o'tganimizdan keyin tepada perevod tugmasi turibdi. Shuni ustiga bir marta bosamiz va bu yerga mana perevod na karto deb qo'ygan yoki bu yerdan tanlashingiz mumkin. Mana na Bankskoy kartoni bosib sizlar pul o'tkazishingiz mumkin. Bu yoqqa hozirgi kopirovat qo'ygan bank nomerimizni yozamiz va perevesti tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizdek bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Hozir mani balansimda 381 rubl bor. Biz saytda yozib qoldirgan summamizni yozishimiz kerak, ya'ni biz 300 rubl qoldirgandik va ko'rib turganingizdek pastda komissiyani ko'rishingiz mumkin. Men boy aytib o'tgandim. Kiwi orqali sarmoya kiritmanglar agar kichkina summa bo'lsa. Mana komissiyasi ko'rib turganingizdek 2% va plus 50 rubl oladi. Endi ko'pchilik Kiwi orqali so'ragani uchun mana biz Kiwi orqali sarmoya kiritamiz. Ya'ni оплатит tugmasini ustiga bir marta bosamiz, подтвердить tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizga kod so'raydi. Hozir biz videoni pauzaga qo'yib, kodni yozib, videoni davom ettiramiz. Mana kodimiz kelgandan keyin biz bu yoqqa yozamiz. Va keyin продолжить tugmasini ustiga bir marta bossak va mana ko'rib turganingizdek bizani hamyonimizdan pullar chiqib ketdi. Endi biz boyaga pul to'ldirish oynasiga qaytamiz. Qaytganimizdan keyin biz mana pastda ya оплатил tugmasini ustiga bir marta bosamiz va endi biz Binarium saytiga qaytib 1-2 daqiqa kutib turamiz bizani pullarimiz kelib tushishini. Va mana biz saytga qaytib keldik va ko'rib turganingizdek 1 daqiqaning ichida bizani balansimizga pullar kelib tushdi. Endi biz bu yerdan qaysi valyutaning parida yaxshi imkoniyat bo'lsa, ya'ni bozor yaxshi yurayotgan bo'lsa, bitta sizelka ochib pullarimizni ham yechib ko'ramiz. Ya'ni hozir biz yaxshi vaziyatni kutamiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek biz LATAM parasida sizelka ochamiz, ya'ni xolasizlar 1 daqiqali, xolasizlar 5-10 daqiqali o'zingizga yoqqan vaqt oralig'ida sizlar sizelka ochishingiz mumkin. Hozir biz mana 2 daqiqali sizelkani pastga ochamiz, ya'ni 300 rubl bilan. Agar biz sizelkamiz o'tsa, biz bu saytdan pul yechishni ham ko'rsatib o'tamiz, ya'ni Kiwi ga. Ya'ni boya aytib o'tganimdek pul to'ldirish uchun mana пополнить tugmasini ustiga bir marta bosamiz
va agar sizlar kichkina summa sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, Kiwi orqali sarmoya kiritishlarni tavsiya etib o'tmayman, chunki komissiyasi katta bo'lib ketadi. Agar Uzcard yoki Humo orqali pul to'ldirmoqchi bo'lsangiz, buning uchun dabavit tugmasini ustiga bir marta bosasizlar va ko'rib turganingizdek minimalni pul kirgizish 2000 rubl. Sarmoya kiritish uchun sizlar o'zingizga kerakli summani bu yoqqa yozib, Aplatit tugmasini ustiga bir marta bosasizlar va bu saytga pul to'ldirish ruchnoy bo'ladi. Sizlarga mana sizlarni kartelar qaysi bank orqali ochilgan bo'lsa, shu bankka bu yoqdan tanlab o'tasizlar. Ko'rib turganingizdek hamma bank bor, ya'ni ustiga bir marta bosamiz, Podtvердить tugmasini bosamiz, keyin Ya согласен tugmasini bosamiz va bizga ko'rib turganingizdek karta raqamini beradi va screenshot tarzida biz tasdiqlashimiz kerak xuddi shu summani. Ya'ni biz bu yerdan kopirovat qilib olamiz. Xuddi shu summani biz bank kartamizga o'tib, shu bank kartani kopirovat qilib olib, xuddi shu summani tashab, screenshotini mana bu yoqqa tashab qo'yishimiz kerak. Va pastdagi mana oplata завершена tugmasini bossak bo'ldi, 1-2 daqiqaning ichida bizani balansimizga pullar kelib tushadi. Endi biz saytga qaytamiz. Mana biz saytga qaytib X tugmasini bosamiz va ko'rib turganingizdek bizani sdelkamiz tugashiga 3 sekund qoldi, hozirda plusga ketyapti. Va mana ko'rib turganingizdek bizani birinchi sdelkamiz plusga yopildi. Ya'ni hozir 1-2 soniyadan keyin bizani balansimizga pullar kelib tushadi. Ko'rib turganingizdek mana biz 300 rublimizni 549 rubl qoldik. 1 daqiqaning ichida biz 249 rubl, ya'ni 250 rubl sof daromad ko'rdik. Va endi bu saytdan biz pul yechish haqida gaplashib o'tamiz. Buning uchun mana biz profilimiz ustiga bir marta bosamiz va bu yerdan Vivid Serv bo'limiga o'tishimiz kerak. Va ko'rib turganingizdek bizga pul yechish oynasi ochiladi. Men ko'pincha bu saytga VipMoney orqali pul yechardim, ya'ni bu saytdan. Hozir endi Kiwi orqali pul yechamiz. Buning uchun Получить tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Va hozir ko'rib turganingizdek tepaga Kiwi raqamimizni yozib qoldirishimiz kerak va pastga biz summani yozib o'tamiz, ya'ni 549 rubl va Получить tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizdek спасибо ваш заявка на выплату успешно зарегистрирован dedi. Endi bu sayt bizga zayevka qoldirganimizdan keyin uzog'i 1-2 soat ichida pullarni to'lab beradi. Hech qanaqa muammolarsiz. Sayt to'lab berishi bilan men Telegram kanalimga screenshotlarini tashab qo'yaman. Shu orqali sizlar Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yib, screenshotlarni ko'rib, o'zingizlar ishonch hosil qilib olishingiz mumkin. Biz saytda главный oynasiga qaytib olamiz, bir marta перезагрузка beramiz saytga. Va bo'ldi, ko'rib turganingizdek hali ham balansimizda pullar bor. Pullar bizani hamyonimizga kelib tushgandan keyin balansimizda pullarimiz ham minus bo'ladi, ya'ni 0 rublga tushib qoladi. Ko'rib turganingizdek bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt tilkasi opisaniyada va zakreplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video qolmasa videoga like bosib kanalga obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid etaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.